Hurmatli obunachilar, ichari ajoyib joyimiz chiqyapti. Yashab turib, ham ishlar qilsangiz bo'ladi. Adresi bilan aytib o'taman. Burgut svetofori, shunday chorrahaga joylashgan, yangi qurilgan dom bilan shu ofisimiz ijaraga beriladi. Orqasiga bir xonali uy bilan ketdi obzorga. Ijarachilar turib turgan, chiqib ketishdi yaqingina. Ofis, hamma sharoitlar bor, санузел i, konditsioner, telefonlarcha o'tgan mana aka, домашний telefonlarcha hammasi o'tgan. Xo'p. Bir yengil освещение qilib olsa, bu tarafga pastki xona ham bor, remont qilib, bitta xona qilib ishlab tursa bo'ladi. Hurmatli obunachilar, mana bir xonali kvartiramiz. Turib mягкий mebel qo'yib qo'ysangiz, shu devorni orqasi ofisimiz joylashgan. Xo'p. Mana bu спальня, konditsionerlar, hamma narsa o'rnatilgan. Oshxonamiz. Котёл, aeriston, hamma jihozlari bor. Ishlab turib, dam olsangiz ham mana bular, mehmonlar kelsa, ofis qidirib yurganda санузел bor. Qo'yilgan, konditsionerlar qo'yilgan, yangi konditsioner. Yotadigan zonasi bor. Narxini kelayotgan bo'lsak, $300 стартовый so'ralyapti. O'tayotgan joyi bor. Real o'tgan real qilib beradi. Pastdagi nomerlarga bemalol telefon qilib.